chiqqan daryoga qarshi bizda shu reja asosida doimiy ravishda tadbirkorlar bilan uchrashuv belgilangan. Shu mavzuda ham bugun bu yerda yiqqanmiz. Shu tadbirkorlik qilish istagilaringiz bo'lsa, tadbirkorlik qilish xohishlaringiz bo'lsa, o'zlaringizni daromadli ish bilan ta'minlash maqsadlaringiz bo'lsa, nimadir loyihalaringiz bo'lsa, aytsanglar, biz shu bo'yicha ko'rib chiqamiz. Kreditlarimiz bor. Bizda mahalla loyihamiz bor. Biznesga birinchi qadam kreditlar bor. Shu kreditlardan foydalanib, daromadlaringizni o'stirishga bo'ladi. Kimlar savollar bo'lsa, aytinglar. Arkadaşlar, sağlıklı var. Ha, beriladi. Şöyle ama O'zbekiston mustaqilligiga qarayman. Şöyle, ayolim pul davlat yaxshi yeb bersa, shuncha pulga men o'tayman. Ayolim, chapli o'tayman men. Shunga men o'zim kredit olsam bo'ladimi? Masalan, Agrobankdan kam foizli. Ehtiyojim yetsa va to'lash sharoitim bo'lsa, hozir mana bu ikkita uchta chorvachilik uchun kredit olyapmiz. Keyin mana yana davom ettirmoqchiman, chorvachilikni ko'paytirmoqchiman. Bo'ladi. Hozir masalan, ayolingizga kafil o'tganingiz bilan kreditlardan muammo bo'lmasa, doimiy yopib yursalar kreditlarni, sizni keyin o'sha olgan ish haqingiz bir qismi kafillikka qaratiladi. Bu hammasi emas. O'zingiz ham kredit olish huquqiga egasiz. Masalan, mahallada masalan kam foizli kredit olamanmi yo ololmayman? Olaverasiz. Mana oilaviy tadbirkorlik yo'nalishida asosan ishsiz fuqarolarga siz daromadga egasiz, ishlaysiz. Ha, ishlayman. Toshkent mana bolalar katta bo'lib qoldi. Mana mol qilmasa, narsa qilmasa, buncha yem xashak juda ko'p-da. Hovli katta. Yem xashak beman chiqadi, xudoga saqlash shukur. Ikkita hovlini bir joyga olganimizda xashak bor-da. Shunga qarab sharoit qilmasa bo'lmaydi. Hozir qilmoqchiman-da, bolalar katta bo'lib qoldi degan maqsadda aytdim-da. Kredit turlari ko'p. Olsangiz, olib foydalansangiz bo'ladi. O'sha kafillikdan olayotgan qismiga o'zingiz ham kredit olaverasiz. Huquqiga egasiz. Rahmat. Siz doimiy band bo'lganingiz uchun ish haqingizdan onlayn mikroqarzlar qasddan tushib, murojaat qilsangiz bo'ladi. Faqat mana oilaviy tadbirkorlikka beriladigan kreditlar bor. Mahallada beriladi, ijtimoiy kreditlar. Bular o'zini o'zi band qilgan ishsiz fuqarolarga beriladi. Ayolingiz ishlamaydigan olishlari mumkin. Siz bankda boshqa kredit turlari bor. O'sha mahkulda beriladigan kredit turlari bor. Shu kreditlardan olsangiz bo'ladi. Yoki tadbirkorlik qilib bitta yakka yo'lni undan foydalansangiz bo'ladi. Yo'lning foizi balandroq, uni ehtiyojdan olib qolish mumkin. Bu endi o'z nomi bilan ijtimoiy kreditlar. Ha, bo'ldi. Rahmat. Bo'ladi. Mumkin savol bersam? Kattaroq savol emas, hozirda. Shu qarang, mana ishsizman-da, ishsiz, xotinim ham masalan o'zim ham. Kafil o'tishga odam topish kerak bo'ladi-da. Bu yamman, bunga boraman, shu narsani topolmasa qanday kredit olsa bo'ladi? Bemalol eshigimiz ochiq turib, murojaat qilishlaringiz mumkin. Yana savollar bormi? Sizga yo'q? Bor, shunday. Savolim yo'qda. Mana bir oddiy ishsiz, faqatgina qo'limda tikuvchi bir hunarim bor qizim. Sendan 3 yil oldin kredit oldim, mahalla tomonidan ikkita tikish mashina oldim. Allohga shukr, 3 yilda vaqtida to'lab bo'ldim. Mana shu bank xodimlariga rahmat. Joy keldi, ishdan chiqib kela olmaganda uyimdan borib olishdi. Bu bankda men hech qanaqa norizo joyim yo'q. Juda ham minnatdorman. Hozir yana keldim, mana kreditim yopib bo'lib, yana kreditga keldim. Biznesga birinchi qadam qo'yishga keldim. Rahmat katta. Rahmat. Sog' bo'ling.